Do'stlar. Salom hammaga, do'stlar. Sizlar bilan bugun Goodway Minecraft. Biz bugun Counter Strike 2 o'ynaymiz. Birgalikda. Benon 7 bilan o'ynaymiz. Bu men do'stim. Och arenani. Hozir arenani ochadi. Salom deb qo'ychi. Salom, salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan biz Benovi bilan nima edi? Goodway Minecraft. Counter o'ynaymiz birga bir. Yo, birga bir emas, keyin o'ynaymiz. Birga bir emas, 13ga 14ga 14 o'ynaymiz, bolalar. Bugun sizlar bilan biz. Voy, jallod, meni otib qo'yaman deyapti. Jallod so'kinishga. Ana do'stlar, mana hozir kirdi. Qaytadan boshla. Yeni tur. Antiterrorist qozondi. Sovuq o'tib ketdim, ey do'stlar. Nima mendan bo'lding? Sendan bo'lmasdi, nimadan bo'ldi? Abi, endi ularga yordam berishing kerak. Sen. Kildi ko'ryapsizlar, do'stlar. Sani yoradi. Hozir. San nima degan? Sani yoradi sunnat degansanmi? Nomda g'alataligini. Voy jannat. Pichoqlab yubordik-ku. Biling bizga sizlarga shu chit kerak bo'lsa, agar sizlarga shu chit kerak bo'lsa, Benoni 7 kanalidan oling. Meni kanalimdan emas, buni kanalidan olinglar. Chunki menda Telegram yo'q. Men bunga Telegramni hali anavi qilib beraman. Telegramdan kanal ochaman. Nimagadir kanal ochilmadi. Telegramdan keyin hozir ochamiz va tayyorlab qo'yamiz videolarni. Do'stlar, Qani go. bugun hozir chit, mana chit yoqqanman, mana shu yerda turibdi. Ko'rayotgan bo'lsalaring yulduzcha, sarmat, Ko'rsat. sarmat turibdi. Ko'rsat. Mana. Oo, mana shu zonani yaxshi ko'ramanda kastli. Menga ham yoqadi anchagina. Lekin bir paytlar yomon ko'raman buni. Chunki pichoqlash juda oson bunda. Yashirinib o'tirish ayniqsa. Pichoqlash ham oson. Yolvoraman. Mensimasda yo'qmaqada. Deb aytadi. Do'stlar, hozir ana ular. Biz bularni yo'q qilishimiz kerak. Hozir men o'ldirishga harakat qilaman. Menda hozircha 4 ta kill. O'ldirishga harakat qilaman desam, onam qani. Ey, yana ana. Juda ham zo'rman. Ancha yillar Voy, Counter Strike'da cheatsiz ham o'ynasak bo'ladi. Biz ancha yildan beri O'ldirdi. o'ynab kelamiz, faqat men otmoqchi edim. Men o'ldirganim yo'q. Yo'q, yo'q. O'tir, Yo'q, o'tir, o'tir. Qo'ydi. Shu o'ldirdi meni ham. To'xta. Qaytadan Mana buni boshla. bosib qo'y. Necha ming puling bor? Bilmasam bosmay tur holi. Menda kam pul bor. Menda 4000cha. 13 mingcha bor. Menda kam. Boshla. Qaytadan boshla. Voy, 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 Menda voy. endi O'ldiradi hozir meni. Yordam ber, otib turinglar. Voy. Balki avtomat beraman. Belli belli olaman hozir. Yo'q, 12 minglik. Balki Mana bo'ladi mana shu avtomatdan. qanisan? Mana yoningda. Yo'q, kerak emas. 12 minglik kerak emas. Mana do'stlar, mana shu bilan ham o'ynayveraman. Sizga farqi yo'q. Chopadi seni. Qaranglar, sizlarga hamma narsasi bor mana. Даже bunday qilib Men o'ldirdim. cheksiz bomba otasizlar. Cheksiz bombalar ham bor. Hozir biz cheksiz bombaga tez qo'yamiz. pichoqlaydigan bor. Biz cheksiz ham o'ynash Cheksiz aytib bomba. Lekin manday hozirchalik biz aytsammikan, aytmasammikan. Mayli, anchadan beri o'ynayapmiz-da. Counter esimizdan chiqib ketgan. Shuning uchun ham Mana do'stlar, ko'ryapsizlarmi qanday cheksiz. Terrorist kazanadi baribir ham. Biz yutamiz. Biz win. Mana men oxirgi killni qilib qo'ydim. Do'stlar. Voy. Voy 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 voy, yordam beringlar. Bundoq qilib gapirmadi. Iya! Otib qo'yding meni. Qaytadan boshlamak uchun sen ham o'lishing kerak. Voy bolalar, hozir biz masalan U o'ylardi menda 8000 pul bor. 10 ta kill qilganman. Nechinchi o'rinman? 4-o'rin. Benon do'stim esa qani? O 7-o'rin, 5 ta kill. Voy jallod, mana bu yetyapti menga. Ye! Shuna sen meni o'ldirdingmi? Sen nechinchisan? Men 8-o'rindaman. O'ziga nop. Voy jallod. Voy voy voy, o'tir o'tir. Oh, Bolalar, biz sizlarga dizayn yasab beruvchi kanal ham ochamiz. Kimga dizayn kerak bo'lsa, bitta bizga qo'l. aytinglar. Albatta. Seni yutadi sunnat. Gel, Ya, seni meni o'ldirdi. otadi. Do'stlar, mayli. Biz hozir yutishga harakat qilamiz. Men sendan emasman, bilasanmi? Nimaga? Chunki men boshqadan bo'lishim kerak. Ya sunnat otmay tursang bo'ladi-ku. Sening avtomating qanaqa? Ha? Voy, cheksiz bomba otaman. Voy, do'ntak bo'lsa bosma qadam, mensimasda yo'qmi odam? Dunyo shunchalar qimmatmi, shunchalar qimmatmi? Boylik eng ulug' ne'matmi, yo'qmi inson qiymat? Do'stlar, qo'shiqchi odam topdik. To'y bo'lsa chaqiringlar, mana to'yga mashhur bo'lib ketadi. 1000 so'mdan akajonlar deb. Ey, keting qiz. To'g'ri, sekin boraman, bir paytlar kechirasiz. Bu yerda yo'q, o'qilganim qani ekan? Shu Video olinyaptimikan? Qayerdaligini men bildim. Mana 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 otyapti. Ko'rdim. Ya tushib ketdim. Otdi. Bo'ldim, qo'ydim. Do'stlar, Menda 12 ta ko'rsataman. To'g'ri. Qayerdandir kimdir o'tdi, ha. Chunki men u tuman tarqatib Bilaman. Qaytadan boshlachi bir. Voy voy voy, do'stlar. Ildirmanglar, men hali narsa olganim yo'q. Sen meni boya narsa olmaganimda o'ldirding. O'ldingmi? Voy, bu sanitadi. Sunat. Sunnat 5-o'rinda. 5. Ha. Biz hozir yutamiz baribir bularni. Do'stlar, Hali hozir ko'rasanlar. Biz yutqazadi deb o'ylash bu odamga emas. Puling umuman kamaymayaptimi 8000 dan? Ha? Ko'paymayapti. Kamaymayapti. To'g'rimi? Hozir o'chiraymi shuni? O'chirib tur, mening pulim ko'paymayapti qanchani o'qisam. Ha, o'zimga ketib qoladi pulimda. Do'stlar, qani ikkita qoldi. Binovun hozircha shayton. Binovun o'ldingmi sen? O'ldimi? O'sha yoqda, Böyle o'ldirdi. Men nechinchi o'rinman? 5-o'rin. Ikki kishi qolgan-ku. Men boshlab yubordimda qaytadan. Onajonim, mehribonim deb qo'shiq aytgan. Qo'shiqchani bilmayman, lekin to'qib chiqdim. Bildirib qo'yaman. Shuni aytsang biladi-ku. Endi do'stlar, mayli, sizlar bilan bugun Goodbye Minecraft bo'ldi. Bugunchalik shu videoni qo'ydik. Prosmotrlarni, likelarni bosib, o'g'irlarni ko'paytiring. Mayli do'stlar, sizlar bilan bugun Goodbye Minecraft bo'ldi. Xayr.